Smartbook Arab tili kitobiga buyurtma bering va bir qator sovg'alar to'plamiga ega bo'ling. Aldama meni, yana va yana yanada yayrab, aldama meni, yana jonim avaylab, ho, aldama meni. Barcha-barchaga xayrli oqshom, xonimlar va janoblar va bizni Zo'r TV telekanali orqali tomosha qilayotgan aziz muxlislar. Demak, sirlarni fosh qiluvchi va shu bilan birgalikda g'aroyib holatlarni sizga taqdim eta oladigan yagona dastur Aldama meni yana efirda. Assalomu alaykum. Demak, mehmon bilan sizni tanishtirishdan oldin eslatib o'tamiz, dasturimiz homiysi Smartbook kompaniyasi. Kitoblarni ingliz, rus tillarida albatta xarid qilib, 2 oy, 3 oy yoxud 5 oy davomida ushbu tillarni innovatsion tarzda o'rganib olish imkoniyati barchangizda bor. Biz esa dasturimiz mehmoni bilan sizni tanishtiramiz. Bir paytlar benzin kolonkada, ya'ni benzin quyish shoxobchasida ishlagan va keyinchalik san'at olamiga kirib kelgan Elmurod Haqlasarov janoblari. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bizni Oynay Jahon qarshisida kuzatib o'tirgan tomoshabinlar, hammalaringizga assalomu alaykum. Kelimas, bitta savol berib boshda o'zim uchun. Ya, men nimaga kelganimni bilmayapsiz. Hali kelmasa mendan naqa bo'lib ketdi demanglar deb keldim. Sizni nima bor men haqimda? Sizni mehmon qilib chaqirmadik o'zi. Shu pollarni artish kerak edi, shunga chaqirdi. Yo'q, hazil. Nima bor men haqimda? Bor. Topiladi. Qidirsa imkon topadi inson. Shuning uchun biz ham topdik. Shunga qiziqib keldim men, to'g'risi. Alo, Malika degan qizlaringiz, nimani gaplashasizlar men bilan? Dedingiz. Aka saqizi ancha narsalar o'sha o'zim haqimda bilgani keldim, to'g'ri. Bilgani keldingiz. Bejizga yuqorida benzin kolonka, ya'ni benzin quyish shoxobchasida ishlagan deya ta'rif bermadik. Nimaga deb o'ylaysiz? Yo'q, haqiqatda aytdingiz, men ishlaganman. Aynan o'sha paytlar ham qiziqarli voqealar sodir bo'lgan. Noldin avtoinada ishlaganman. Yo'q, bo'lgan. Biz avtoinadagi holatlaringizdan qiziqarli bir mishmishlar topa olmadik. Lekin benzin quyish shoxobchasida ishlagan kezlaringizda ma'lumotlar bor. Shuning uchun aynan urg'un ham unga qaratdik. Tayyormisiz? Tayyorman. Sizlarchi tayyormisizlar? Dizayn jamoasida nechta guruh a'zosi bor? Dilshod akam, Sa'di akam, Qobil akam, Abdurahmon akam, Nazokat, Sitora Farmon, Doston Bekzod. Asosiylarni sanaymiz, keling. Mana mana shu. Yo'q, asosiylarni. Sitora Farmonova. I. Sitora Dilshod akam, Sa'di akam, Sadulla, Fatxullayev, Qobil Karimberdi, Abdurahmon Mavlonov. Isiz. Ha, olti kishi. Asosiy jamoadagi ko'p gapiradigan. Ko'p gapiradiganlar, dilloqlar. Gap ko'p beriladigan insonlar. Xo'sh. Agarda kezi kelib dizayndan 3ta inson, eng kuchli 3tasi qolsin, 3tasi jamoani tark etsin desa, 6ta insonni ichidan kuchsiz deb kimlarni aytgan bo'lardingiz? 3tasi ketishi kerak. Kimlar? Hozir bu birinchi savolmi? Birinchi savol. 5ta savolingiz. 5ta savol. Xolasiz 6ta qilib beramiz. Eshitamizmi? Eshitamizmi javobni? Siz uyda ham alla qilmasangiz kerak. Xato ovqat pishdimi? O'g'lim, qayerdasan? Telefonni ham eshityapman. Gaplashamizmi? Xo'sh. Kim? Kimlar? Yo, bu qanaqa savol bu? Janjal bo'lib ketadi hozir. Qo'rqasizmi? Qo'rqishda emas, yaxshi qilmadinglar bo'lishi mumkin-da. Xo'p. 3ta kuchlisi qolib, 3ta kuchsiz ketsin desa, yo, kimlarga ko'z yumgan bo'lardingiz? Hozir aytsam atga bormayman-a? Aytsangiz u yerga bormaysiz. Xolasiz u yerga boramiz. Dizayn javobida bunaqa bo'lmaydi, bo'lmasin ham. Iloyim bo'lmasin bunaqa narsa. Mani to'g'ri tushuninglar, akalarim. Men yaxshi ko'raman. Shunchaki ularlardan qo'rqaman xolos. Xo'p, birinchi navbat Sitora Farmonova. Sitora Farmonova nimaga? Demoqchi bo'lganim, Sitora Farmonova desam dizayn bo'ladi. Bo'ladi. Bu bo'lgan bunaqa narsa-da. Ha, chunki Sitoraga shunchaki ko'z yumvordingiz. Yo, faktda aytayapman. Hop, keyingisi. Keyingisi o'zim. Elmurod Haqlasarov, olqishlab turamiz. Chunki mangacha ham men chiqmagan konsertda ham dizayn gullab yashagan. Xo'sh, endi asosiy personalar to'rtlik qoldi.
Sadi akam. Kim? Sadullo Fatxullayev. Sadullo Fatxullayev. Ko'rdingizmi agarda? Akajon, men bilan yurishingizni xohlayman. Men bilan siloyim bunaqa bo'lmasin. Ko'rdingizmi hozir Sadullo Fatxullayev deganingizda qaradim. Tumshug'i. Birinchi tugadi? Tugadi. Farg'onada bir yakkaxon konsert dasturingizda 2019. Ha, 19 reklama. Va aynan mana shu konsert dasturingizda O'zbekistonda bir taniqli bo'lgan xonandani, sobiq xonandani, sobiq xonandani taqlid qilgansiz. Oradan biroz vaqt o'tib, u sizni Instagramlarda bloklab qo'ygan. Ya'ni sizni ko'ra olmasligingiz uchun, uni profilini kuzata olmasligingiz uchun blokka qo'ygan. Va kuni kelib uning gitarachisi aynan aka sizdan xafa va undan kechirim so'rab, o'sha video qilib bering degan taklifni bergan. Yo. Bo'lmaganmi? Bo'lmagan degan. Graf tayyorlan. Hozir bo'lmagan desam siz aytasizmi? Ha? O'sha bilasizmi? Bilaman. Graf borsinmi? Bo'lmagan desiz graf boradi lekin. Kim? Yo, qatdan topyapsiz. Yo'mi? Bo'lmaganmi? Ya, vicdan bormi? Vicdan bor. Bo'lganmi? Bo'lgan, bo'lgan. Olsin atrofa. Qatdan bilyapsiz. Hech kim bilmaydi. Hech kim bilmaydi. Hop. Qarang, hozir borib ko'rib qaytib kelsam bo'ladi. Qaytib kelsangiz bo'ladi, lekin qaytib kelib javob bermoqchimisiz? Yo, anonimga qaraymiz, anu mahluqotga qaraymiz. U san'atkor bugun juda ham balki PR'ga berilgandir. Yoxud umuman bilmadim. Menimcha aytishga hojat yo'q. Ko'ri. Sher olib kirishsinmi? Sher bo'lsa, nima qilasiz sherdan? Nima bo'lsa qilaveraman sher bilan. Anig'i? Og'zini ochsa kallamayapti, ko'raman. Katta narsadan qo'rqmayman. Katta narsadan qo'rqmayman. Anaqa mayda narsalardan qo'rqaman. Qani ketdik, olqishlab turamiz. Yo, men haqiqatda qo'rqaman. Nimadan qo'rqasiz? Anaqa narsalardan. Xo'sh. Ya, ya, ma, nima bu? Ochib ko'ring. Xalq ko'rsin, oching, oching. Yo, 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 aytaman. Yo, shoshmang, shoshmang. Yo, aytaman. Ay, qarang, hozir nima? Taqiqqa tushish kerak o'zimiz. Nechta ilonmatda hozir? 3ta xolos. Yo, tilini chiqaryapti-da, menga qarab. Tili bo'lgandan keyin chiqaradi-da, gapira olmagandan keyin tilini chiqaradi-da. Shoshmasdan, xotirjam. Xotirjam. Anoyaga aytib qo'yaring. Nimaga aytib qo'yasiz? Qo'lingizdan keladi. Xavotir olmang, zo'r bajarasiz, ishoning. Barkdan ham qo'rqasizmi? Men haqiqatda qo'rqaman, Xudo haqqi aytayapman, qo'rqaman. Xo'p, ketdik. Chalib ketdi. Siz orqaga qo'l kirdi. Nima? To'g'ilib oling. Nima? Nima? Yo'q, kimingizni to'g'ilib oling deb turish narsa yo'q. Aldami? Yo, rostda. Ye, men naqime turing. Aytib qo'yri. Hech narsa yo'q. Qo'rqaman, seriyozni, qo'rqaman. Mayli, qarang, soya surtib qochinsan qo'rqaman. Katta narsa qo'ying. Azizlar, soyasidan qo'rqadigan ijodkor kimligini bilasizmi? Elmurod Qaqnazarov. Ya, chalg'itmay turing, olaman. Bo'pti, oling. Chalg'itmay turing. Men katta narsa olib keling, masalan, ayiqmi, sher, bo'rimi. Kichkina narsaga basga oling. Kish bo'ridan zo'r. Xolasiz, men o'tirib turaman. O'tirib turing, o'tirib turing. Men o'tirib turaman. O'rtoqlar, kim ekan bu deb o'ylamanglar. Elmurod mening ismim. Yangi chiqayotgan, tanilayotgan odamman. Duo qilib turinglar. Wow! Молодец! Qizim. Ana ilon nafas ololmayapti. Bo'ldi, qo'yib qo'ydingiz. Qizimni cho'layapman. Qizlarim, dadam ana qo'rqoq ekan demasin. Qizim, uydan ilon chiqsa qaramaslik kerak ekan o'zi bular basharasiga. Молодец. Hurmatli Elmurod Qaqnazarov qizchalari. Komilaxon sirg'anib ketdi xolos. Komilaxon, qo'rqmang. Mana, soling chiqib ketadi. Oling endi dumida ushlang. Sirg'anchiq ekan qizim. Sirg'anchiq. Men noto'g'ri tashamayapman. Bu o'zi noto'g'ri tushyapti. Soling. Во, молодец. Баскетбол читиб кетиб ёғи. Солиха, қара, дадин, вообще қўрқмадик. Ва нима?
Dıbı dıbı ne okaç yaptı bu. Yazıyor ama cici onu düşünmedi. Sorry, sorry. Oh, maladez. Bulin, bulin. Hozir mana faraz qiling mana 100 metrga yetdik. Ha, hisob qo'ydim. Mana keling mana hisob qo'ydim. Nima qo'rqasiz? Faraz qiling, ilon hozir chiqib, xo'p, siz bilan meni quvlasa, qaysi birimiz birinchi bo'lib joyimizga yetib olamiz? Men aniq. Aniqmi? Ha. Keling mana chiziqda turamiz. Yo'q, quvlamayman. Ko'rsatuv davom ettiraveraylik. Mana chiqib ketdi. Chiqmaydi. Mana hisob qo'yaman. Mana. Aha. 1 Ha, ilon chiqmaydi. Prosta chiqmaydi, ha. 1 2 3 O'tiring. Kim qo'ydi buni? Ey, yo'qotdinglar mana uni. Nima u? Bilmayman. Nima echki marmi bu? Biz o'tgangi dasturimizda dizayn guruhi a'zosi Dilshod Musabekovni taklif etganimizda bir savol bilan murojaat qilgandik. Savol jasorat bilan yakunlangan edi. Dizayn guruhida bir inson jamoa bilan urushib vodiyga ketib qolgan. U siz emas. Lekin ketib qolib jamoaga qaytmayman degan bir holatlarni ko'p bor ifoda etgan. Nechinchi yillar endi? Endi u yilini siz yaxshi bilasiz. Kam eshitamizmi? Yo'q, demaysizlar, ha? Doim ha deysizlar, ha? Muxlislar bilasizmi? Bevafo bo'ladi. Anini bitta ko'raylik, yoqmasa qaytib kelaman. Bitta o'zim borib ko'ray. Siz hayvonni yoqtirasizmi? Yo'q, bitta borib ko'ray. Agar bo'lmasa kelib o'tirasiz, o'tirib turasiz. O'tirasiz. Ha. Aniqmi? Ha. Aytaman, agar hayvonga qarab aytaman. Bo'ldi, ketdik. Olqishlab turamiz. 1 2 Uy! Nimaga 3tadan qo'yibsizlar? 3ta qizingiz. Bu nima bu? Nima bu? Bu sichqonlar, dala sichqonlari. Nima qilgan bularding? Malades. Yaqinlashma. Malades. Malades. Qo'rqmang. Yo'q, qoching. Yo'q, qoching. Yo'q, qoching. Ey, uni aqmay turinglar, soyizim. Kek, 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 kek. Yaqinlashma qiz bo'ldi. Benzin quyish shoxobchasida ishlagansiz. Ha, zapravkada ishlaganman. Bir ustozingiz bo'lgan. Ustozim. Ustozlaringizdan bir ustozlaringiz ko'p. Farg'onali bir zapravkada ustoz? Yo'q. San'atda. Xo'p. Bir ustozingiz bo'lgan. Aynan siz avtomobillarga yoq quyayotgan shoxobchaga kelib, u yerdan benzin quyib pulini to'lamasdan ketgan va oxiri oqibat nima bu bo'lmaganmi? Yo'q, men ustozlardan bittasidan ham pul olaman. Kechirib qo'yasiz. O'sha inson pulini to'lamagan va oxiri oqibat siz olayotgan kichkina bir oyligingizni aynan mana shu benzinni puliga burib yuborgansiz va vaholanki o'sha oyda oyliksiz qolgansiz. Bo'lganmi? Kim aytdi? Bo'lganmi? Nima qilding? Nima yilgi gap? Bo'lganmi? Yo'q, bo'lgan. Nima qilgan? Bo'lgan. Olqishlab qo'yamiz. Foto vaqting pishdimi? Ha, pishdi. Eshitmayapman. Pishdimi? Yeymizmi? Xo'sh. Qoyil qolyapsizmi? Yo'q. Bo'lgan. Qoyil qolyapsizmi? Qoyil qolyapman. To'g'ri aytyapman. Qoyil qolyapman. Bo'ldi bo'ldi, esimga tushdi. Mana anini ko'raylik. Ayting bizga. Yo'q, aytmayman. Yo'q, o'tiring. Agar anini yoqmasa aytaman. Ali, hayvoningiz yoqmasa aytaman. Ketdik. Olqishlab turamiz. Nima bo'lgan battarda? Yo'y. Faqat u shu bo'lmasa iltimos. Oching! Yo'q! Keling. Ha, keling aytaman. Keling aytaman. Qoladi keyin shart. Yo'q, keling aytaman. Uni qizlarim ichidan olmayman. Graf!
Lekin öldürsiz öldürə verişim mümkün. Bu har bittəsi 25 dollardan turadı. Yo, ma, ey. Şunda kisə qança puliz var? Tarəkə 5000 var, az çıxdı. Yo, keçə toyduq. 5000 dollar mı? İçigə zolğan. Yo, 5000 som. Təsəvvür qılaylı, təsəvvür qılaylı. Qızlar uxlayıb atıbdı. Uxlayıb atıbdı, tarəkəllə kirib gəldi. Tarəkə kirdi. Orub kirib gəlişi yaptı. Farras qılın. Orub kirib gəlişi yaptı. Tarəkə haqqıdanı zor latif ayıp versem. Eşitamız. Mana. Mana ular. Koçin dizan yani koçasın. Zorun ayıp verin. Zorun ayıp. Hakik külmesiz bir işte olamı. Külsiz. Kısa kutu uğradı mı? Yok kendi işine. Bitti olamı külsiz. Bu oldu. Geliştik. Geliştik. Bitti. Mana şuna kılıp olasız. Hoşla. Hoşla olasız. Yok bitti. Bir tane. Bir tane onu alsız kıynalasız. Moylu uudan şaş. Moylu uudan alsız çişliydi onu. Anlık çişliydi. İştamız. Mana. Zaten bitti hap taşap kuru yakı. Aşk içkin toyda oleli. O içkin toycu da yemiyorum al. Siz tuğmaşı isteyip gitseyen korkuyorsunuz insan. Uşağımız bozu korktu yaptı baş. Fakat yeçim var mı? Korktu yaptı ki imle aramdım. Yeçim getiriyor korkuyor. Aaa! Dese korkmuyorsunuz. Bana korkma yapsız o. O sizden korku yaptı o zı. Böyle yapmam benden korku yaptı. Lekin bunun iyisi yok da. Neması var? Yani nemalarının iyisi yok? Robotun iyisi yok. Robotun iyisi yok, doğru doğru. Adamın iyisi yok. Ya iyisi buladı. O kompüterdün iyisi de kalmadı. Programmalaştırılgın iyi. Kereye ait koyu. Aitim bana. Olal miyim ben? Bana yürük falan. Kullas, Tarakan. Ha. Bir studenti. Adamın Tarakan basıp etipti de. Aha. Tarakan bu yürgenmiş. Doğru hop gelerekken, mil hop gelerekken. Ha, hop geler, kışınası yok. İyi yok atalım yaptı da. Aha. Ahırı, ki ayet etti ki, zirikipti de. Üge kesi Tarakan'la vıcille yürgenmiş. Vıcille. Ha. Aha. Üge kırıptı da, Johnny'den töy kendi indi. Tarakanlar! Yukarımdan! Kana anekdotumla otkızı yapar. Yukal ikide hesap. Aaa yukal uyumdan. Su Tarakan'la hapa böyle çıkıp geçecekmiş. Kurpa düzüyle oğlu Katar böyle çıkıp geçecekmiş. İyi bir bayit. Alo ahiredeki Tarakan diye karaptı da gamgen göz buna. Tururururu karası anonin rahama kepti de. Başarı kara. Dısı alo. Kaytıyla kaytıyla hocaya hazırlaştı dıptı. Bir külgülü cevabını nasıl mı kattı? Kayıt girişim mi? Tarakan'da boyun bu meydik kandı karı. Güldüyüz. Gülmadım. Aa, kayıt o geldin karı. Ana kayıttı. Bitti kısop kuttun çünkü anekdot bile oldu. Olayım uşanı. Bismillahirrahmanirrahim. Ya onu da tutturur iyiyiz. Bu oldu. Ya, korku yapma. Hakikaten ha. Korku yapma. Vay. Wow! Bravo! Bravo! Bravo Bas Design! Bravo Design! Design! Bravo Design! Bravo Design! Bravo! Nima keldik endi pa? Kitta. A o'zingiz ham qo'rqyapsiz-ku, menga oling deysiz-ku. O! Varra, deng o'ta. O! O! Vay! Çıkıp gidiyorlar bu üçte hesaplıyoruz. Ha üçte hesaplıyoruz. Bana. Hiç kulaksızlar. Mala aldım. Olayın. Mala des. Vaaa. Ah tuttu. Ne? Olayın. Ya yerge koy. Ot çizge basakla. Tosun yolunu. Tuh. Ya baskanım yok korkmayla. 25 dolar. Vaaa. Olsun koyamaz. Ortalar rasta gelsin korku yapma. Doğrusu korku yapma. Doğrusu korku yapma. Tan olama korku yapma. Umuma o yanda közüz kanaka kuradı. Közüm zor kuradı. Zor kuradı. Cüce zor kuradı. Lekin ben zor kuradı boylamayayım ben. Demek ki? Şuna kadar tasavvur kıldım yok ki şuna kadar havatır olmayın. Demek ki korkasız. Kastım ne basmış kılı bey? Hiç narsa yok. Me hazır bitti şart aydım ben. Eğer şartını doğru bacarı olsaydınız 5. savalı umman vermeyeyim ben. Haydi. Bana şu nakışlar durup da. Ha. Şu nakışlarını
Şu nakışlarını o'rningizdan turgan holda kreslonun orqasiga o'tasiz, men ham o'taman. Sana berasiz. Mana shu o'rta qismidan 1 2 3 4 nechta pastdan boshlab nechta mana bu kres holati X holati borligini sana bersangiz kifoya. X, mana X lardimi? Ha. Ha, savol berib. Nimaga savol olmaysizmi? Yo'q. Nimaga? Ha, vaqt ketib qoladi-ku, ko'rsat. Keling, o'rtasidan boshlaymiz. Umuman mana, mana shu yerdan boshlaymiz. Yo'q, qo'ysang, sat ilon turibdi ekan. Qayerda? Mana ilon turibdi. Mana. Mana ilon turibdi, o'rtoqlar, mana. Mana ilon. Qani ilon? Mana, mana, mana ilon turibdi. Sanashni ham bilmas ekansiz. Yo'q. Mayli, savol bilan davom etamiz. Olqishlab qo'yamiz. Aytdi, u nimaga oson shart beryapti, deyman. Ya korkma geldi karim falan. Katta hayvanlar ya kana karis. Ha? O katta hayvanlar yani it, boru, ayık. Bunu karim ben. Turgan bolsa kocaman. Ben de karim ben. Çünkü ben de kısap görünmedim. Beşinci savol. Tayyor musunuz? Tayyor. Ahirgi savol değil. Ahirgi savol. Tayyor size. Bugünkü günde sanatını şunçaki mışmışlar maydanıya karatken icatkarlar köp. Juda ko'p. Juda ko'p. Xo'sh, bu ham bitta san'at turi deb o'ylashyapti. San'at turi deb o'ylab bo'lishgan allaqachon. Elmurod Haqnazarov aynan mana shu o'zini PR qilib, mish-mish tarqatayotgan va sizni ensangizni qotirgan 5 ta ijodkor nomini aytishingiz kerak. 5 ta ijodkormish. 5 ta aynan PRchilar. Kimlar yo'qmi? Uncha bas-u. Ko'p ular. Hozir o'zingiz aytdingiz, ko'p dedingiz. Bor desam ular ko'p dediz. Yo aytmadingizmi? Yo ana ensami qotirish biz men PR. Yoqadi. Ko'raman, haqiqat qiziq. Yoqadi biz. Qo'llab-quvvatlaymi? Qiziqib ko'raman lekin. Az yomon gapiribdi deyman, zo'r chiqibdi deyman. Aha. Xo'sh, sizga yoqmaydigan 5 ta PRchi ijodkorlar kim? Yo yoqmaydigan demaylik. Yoqmaydigan deymiz. PRchilar deyim bo'ldi. Hali PR qilyapti. Yoqmaydigan PRchilar. Kim bu? Bo'lmasam shart bo'lsa. To'xtayman o'yla. Ahad Qayyum birinchi. Kim? Ahad Qayyum. Ahad Qayyum. Yo'q, men u odamni hurmat qilaman. Siz keyingi gal o'ylab gapiring. Ahad Qayyumni hurmat qilaman. Yo'q, hurmat qilishingizni bilmadim. Aniq hurmat qilishingiz. Lekin Ahad Qayyum deyishdan oldin PRchilar qiroli deyishingiz kerak. Ha, oddiy aytib o'yladi. Ahad menimcha hozir uyga borsa ham nimadir PR qilishim kerak uydagi xotinim bilan yoki onam bilan desa kerak. Qilishim kerak. Yo'q, yo'q, unaqa bola emas. Qanaqa bola? Yaqinda hali YouTube kanalim telefon qilaman. Voyda Telmurod degan ko'rsatdi. O'shanda Ahad Qayyumga qildim. Nomerini topib men u haqiqatda zo'r gaplashdik. Efirdan keyin gaplashdi. Umuman boshqacha dunyo ekan. Qanaqa dunyo? O'zining dunyosi bor-a? Ha, endi bir aloqa jabr hali odamlardan xafa qilish uchun qilmayotganligini. Ha. Endi odamlar ham bilib turibdi-ku. Shunchaki ensasini qotirish uchun qilayotganligini bildirdi. Kimgadir yoqar, kimgadir yoq. Xo'p, keyingisi. Xo'p, kim bor yana? PR deyapsiz. PR, PR. Ahad Qayyum, kim man? O'zim ham deydi. Elmurod Haqnazarov. Chunki ani kumunga ko'pchilikda ensami qotirib yubording deb yozishyapti-da. Kumim bilan gaplashyapman. O'zi gaplashmaydi, men bilaman. U keyin yana kim bor edi PR'da? PR kim? Shokki Vines bor. Shokki Vines. Ha, bora shunaqa. Bola bilan ko'rishmaganman. Ko'rishmaganman. U endi bor, PR qilyapti. Men ularni hurmat qilaman o'zini. Chunki ko'rishmaganmiz. Lekin ijodlarini ko'raman, kuzataman. Men to'g'ri qabul qilaman, lekin PR qilganligi yozishgan Doniyor Qayyumov degan bola bilan Diyor VTF ikkalalari urushib PR qilishdi. Doniyor Qayyumov va Diyor VTF. Aha. Olqishlab qo'yamiz. Ko'rsatuvdan nima kutgan edingiz-u? Nima oldingiz? Yo'q, men kutmadim mana zapravkani gapirishingizni, chunki haqiqatda bo'lganda zapravka. Kim edi o'zi? Ayta olmaysizmi? Yo'q, hali yana qaray, zo'r tergovchi chiqadi. Tergovchilar ham anda qas chiqadi, qo'pol tergovchilar bilan. Aytamizmi? Siz o'sha kecha mudhish tunda
Borganmiz mi? Mana de shogirdlariga eshitamiz mi? Xo'p. A shunga men qoyil qoldim. Aha. To'g'risi. Qolganini, qolganlarini ham kutmadim. Mannaqa savollar kutdim. Chunki biz PR qilib, hali mashhur bo'lib ketmagan. PR bilan mashhur bo'lishni men hech qachon xohlamayman. Aha. O'zimga masalan epko. O'zi hech narsam yo'q deb kelganingizda biludik qo'l tushirishingizni. Qalaqa yo'q. Bular endi shov-shov bo'lmagan. Men o'ylardim, hali san'atni yoqtirmagan 3ta san'atkoringiz ayting. Ki, mana oxirgi savolga o'xshaganda, 5ta. O'zi san'atni yoqtirmaydigan insonlaringiz bormi? Yo'q, men san'atkorni hammasini hurmat qilaman. O'zini hurmat qilmaydigan san'atkorlarni hurmat qilmayman. Endi bordir, men bilmayman, lekin men hammasini kimlarni mazza qilib eshitasiz? Otabek akam, Gulsanamxon Mamazoitovadan tashqari, bularni chunki yoshlikdan hozir ham eshitaman. Ey, undan tashqari Og'abek Sobirov. Aha. Bilasiz, Og'abek Sobirov. Ummon guruhini eshitardim, men tarqab ketishdi. Shohruh rep. Men juda yoshlikdan bir o'zim ham rep aytaman, rep chiqardim. Ha, rep ham aytasiz. Ha, qo'shiq ham chiqardim. Qani eshitdingiz? Shohruh repni juda hurmat qilaman. Eshitdingiz rep? Shohruh repnikini aytib beraymi? Farqi yo'q. Qo'limdan kelgancha. Ha, og'zingizdan kelgancha ayta olmaysizmi? Siz qo'lingizdan aytasiz. Aytayapti. Xayolim mozga olam nega bir-bir bunday ko'zim nam o'zi men bu huzurda mehmonlari borsa bugun ham doim ehtimol har qadam ko'zlarim yo'lingdadir bilmadim maqsadim bo'lmadi ro'yo ko'rinmas dunyo yuguradi bu oyoqlarim tovoningga timmay hechdan bilmay mana bu qo'llarim doim yopiq eshigingni tebratar umuman topmay izlaydi ko'zlarim muzingni faqat bexonimon man bitta bu doston mani yuragimga ming kira fug'on badanimda qolmadi darmon tunugunda o'zimda o'ylayman har bir harorat bir fursatda sezildi na bir issiq na bir sovuq har qadamimdan berilgan zarba yaxshi ko'raman Shohruh repni ijodini yaxshi ko'raman xo'p uni u o'zi yo'liga mana shunaqa tez va ko'p so'zlarni aytayotganingizda qayerdan nafas olyapsiz o'pkada burundan yo'q o'pkada qolmayapti-yu o'shanda qayerdan nafas olasiz o'pkada qayerdan olasiz burun o'pka og'iz ha burun o'pka og'iz quruq quloq ishlaydi ko'z ishlaydi hamma o'sha payt ishlaydi lekin bizni resurslarimiz ham yordamchilarimiz ham yaxshi ishlashadi qo'shing hech narsa yo'q nimalar bitta ko'r hech narsa yo'q anlaqmi shunchaki hazillashdim xolos qo'rqmang hazillayapsiz sovuq siz yakkaxon konsert bersangiz bo'ladi xalqlar do'stligida qo'ching o'tirgan chiqib kelasiz sizniki zo'r chiqib kelasizda assalomu alaykum demak konsertimiz ochiq qo'ching xola amaki qo'ching inonlar chayonlar tushiradi yo'q to'g'risi yo'q bitta xulosa aytaymi mana shu ko'rsatuvda anavi zo'r TV'ni ko'rib o'tirgan payti mana Dilshod akamnikini primoy ko'rgan o'shani efirga ketgan paytida o'tiribmanda Dilshod akam mani olib tashlayapti demak kamera yonganda odamga anaqa kelar ekanda endi bular manimcha kelishib olishadi qolganlar bilan qilganingizda manaman degan boksyorlar ham Hasanboy Do'smatovlar ham hayiqqanda Hasanboy Do'smatovni ham ko'rdimda chiqqan sonida yo' dedim bu bola dedim manimcha aytib qo'yadi sen rol o'ynab berasiz chunki boksyorda u bola ey shunaqa bo'ladi taxminan bu oddiy manimcha degan xayolda keluvdimda to'g'risini aytyapman mana qanaqa ekan unaqa emas aka ular haqiqatda shunaqa bo'lgan ekan lekin to'g'risi Elmurod aka maza qildim rahmat samimiy insonsiz dilkash suhbatdoshsiz mana shu ko'rsatuv bu reytingi baland ko'rsatuvda chunki youtubedagi promotordan ham o'sha efirni prime timeda ketishidan ham bilsa bo'ladida orzu ham qilmasdikda endi o'zimiz zo'r TV'da yuramiz endi bunaqa ko'rsatuvlarga baribir katta reytingli san'atkorlarni sizni ham reyting yomon emas xavotir olmang balkim instagram bilan youtubeda yaxshi keling dastur so'ngida mana shu oxiringi jasorati uchun tayyorlangan idishni ochib ko'ramiz
Açıp kuramız. Açıp kuramız. Ha, narsa olmayız ama. Açıp kuramız. Açamız mı? Açamız mı? Harekette. Açın, açın. Vay, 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 vay. Açtı, kurdu. Zor, mazakalı. Ne var bu? Lekin. Acayip de karıyla. Acayip de. Karın. Acayip de. Ne var bu lan? Kurt mu ne var? Ne mana kurt bu lan? Ne mana liçin ki? Ne var bu? Bu topkamız da. Tergamız. Yok. Hastasını şülelesin az kol istikim. Hayır, kolasız kovuşlar kolisi tutkuzup koyama. Ya bir de şençim de kovuşu kalınca. Yaşı karabı. Kandı burası çıkıyor. Yaşı, maşla karabı. Ya tuttu. Kolu da tuttu. Temir ne var ama. Ya. Hop kelin kelin karat durun. Ne bu şey mi? Oyun tügedi bu. Oyun tügedi kelin. Hop yanım yekip durun. Bana. Karın. Bu şey bana. Yakırak geleyim ben sizi saçı olmayayım ben. Kolye vermeye korkuyorum ben yüreği yorulur ben. Hop yakırak geleyim ben temeyim ben sizi. Hop. Karın. Aaa! Sen de bakırasınız. Ya bitti şey mi? Bitti kızı kışka bitti. Bitti şöyle koyayım. Vay maladeslikim var o. Maladeslikim var o. Kalıtı koşuk var. Şirin canım fida bulsun. Uşel boylap. Karışlar gel. Uşak koşuk ne amını bilesin değil mi? Değil mi? Dideler de geldi. Yok ben dides kattık mı? Olsun koyamaz. Öyle ki kail kail. Smartbook Arap Dili kitabını çekirmede harit kılıp Umre Safar yorulanmalardan birini kolge kırçıngiz mümkün. Azizler bana şu yerde dasturumuzge yakın yasayımız. Eslatı botamız dasturumuz homisi Smartbook kampanyası. İnteraktif usulde 3 dilini organı buluşingiz mümkün. İngiliz, Rus ve Arap dilleri. Tavsiye etmemiz va maza qilib til o'rgangan inson sifatida o'zingizni e'tirof etishga loyiq bo'ling. Mana bu sovg'a sizga. Faqat to'xtang. Ko'rmadinglar. Sovg'ani uyingga borgandan keyin olishadi. Taraka chiqib kelmas ichida. Qizim, olamiz, olamiz. Muxlislarimiz uchun xayrlashib qo'ysangiz bo'ladi. 7 ta narsa: baxt, omad, sog'lik, boylik, tinchlik, xotirjamlik, omonlik. Hamrohi bo'lsin hammani. Va so'nggi tilak aldama menini ko'rishda davom eting. Biz ro'parosa bir haftadan so'ng roz gapirtiradigan mana bu kurslarda ko'rishguncha deymiz. Omon bo'ling. Qani ketdi. Omon bo'ling. Like bosamizmi?